Hozir mana shunday yig'ilgan narsa modelini ko'rsataman, mana modeli. Model. Наружный bu. Наружный. Ko'chaga qo'ysa bo'ladigan. Гибкий hamutlar. Kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar Uzat kompaniyasi. Olib borib o'rnatib beramiz. Mana ichida bor. Har xil o'lchamdagisidan bor, kichkinasi ham bor ekan. Ozgina ixcham varianti. Model yana. Chiqaradi endi. 冰条呀， Normalniy sovuq oldi, muzdek mana. Muz bo'lib qolgan o'zi. 冰条呀。